Voy Xudoyim, buni idish tovoqlardan o'zingizni sevishga hayotda vaqt bo'lmaydi. Yana psixologlar o'zingga vaqt ajrat, o'zingni sev deydi. Nima bila, ular uyda odamlar oshqozon ishlamaymiz. Bizlarkida har kuni kasa tovuq chiqadi. Eshakday ishlagandan keyin, tekin ishchi bo'lgandan keyin kunda narsa qilib tashlaydi, kunda tozalaysan-da, Qarabchi, bir kun televizorda ko'rib qoldimda, shu shunaqa narsa bizlarga hech duch kelmaydi. Shunaqangi boy ota bo'ladi-da, hani bolasiga, "Ma bolajonim, bunida o, mana boylik senga" desa, "Menga kerak emas" deydi. Tom ketganmi? Menga ber shu narsani. Xillarga shunda millioner erlar chiqib qoladi. Men har balani подарка qiladigan. Birgina dada degan so'zingga zorman. Dada deb aytsang bo'ldi. Men mana shu narsalarni hammasi senga deydi. Shu menga aytsa bular hech men oldimdan chiqmaydi. E, otajon deb jaraman. Men oldimdan faqat uy tozalash chiqadi, kasa tovoq chiqadi, bolalarimni po'q pampersi chiqadi, erimni so'kishi chiqadi. Boshqa narsa chiqmaydi. Senlardan nima chiqadi? Men hayron qolaman. Qaytib odamlar oldida shunaqa boyliklar chiqib qolaveradi. Tavba. Uf, charchab ketdim. Men muncha ko'p gapirdim. Shunday ham miyam ishlayapti, ham o'zim ishlayapman, ham og'zim ishlayapti, ham tanam. Fitnessga borishim ham shart emas. Shu ishlarim uchun agar menga Oskar berganda, meni uyim Oskar bo'lib ketardi. Menga balki faqat kuni bilan nima ish qilding degan savolni beradi. Undan tashqari shuncha yil ichida qo'lga kiritgan yutuqlarim jeb jotasan, tekin xo'rsan, erini topgan pulni jeb jotadigan bir kuydirgi xotin degan nominatsiyalarda g'olib bo'lganman.